Arzonroq Cobalt so'raganlar uchun ana shu Cobaltni ko'ramiz. Bunaqa narxda har kuni ham chiqavermaydi, akalar. Sizda ham xuddi shunaqa mashina bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanalimiz orqali uydan chiqmagan holda e'lon joylashtirib sotish imkoniyatlari mavjud. Nechinchi yil, aka? 14-yil. 14-yil Cobalt, mexanika. Nechta yurdi? 260 yil. 260 ming пробег bor, пробег i bor. 2014, 260 ta yurgan. Gidravlik rul, bu bir ekan a? Bir. Gidravlikasi bor, konditsioner ABS bo'lmaydi bo'ladi. Metan bor ekan. Tam bor, motor zo'r. Aybi bor motorda, yog'i Yo'q, bunaqa. yo'q, umuman aybi yo'q motorda. Kami yo'q motor taraflama. Чехол. Чехол полик bo'lgan. 200 ming oshiqroq пробег aytildi. Краска lari? Краска si o'sha taraf eshigida. Hozir ko'ramiz. Taglari metan gaz ballon. Qaysi, mana shu tarafdami? Oldi, orqa? Oldingi butun. Uchta eshiklarda bor. Suyagi butun. Kelishtirib sotadigan qilib, aka. Sotadigan 88 ni aytyapmiz, kelishtirib beramiz. 88 million savdosi bor. Savdosi bor. Dollarda qanaqa bo'ladi, hisoblab olishaversin o'zi. 6900. Shu atrofida bo'ladi. Bunday bo'ladi. Keyin anavi bor. Доверенность bor. 1-2 oyga variant ham bor. Xo'p, necha pul bermadingiz buni реальный? Buni 2 oyga 80 millionga beramiz. Nasiyaga bermadingiz. 2 oyga. Nasiyaga ham kelishsa ketaveradi. Kelishamiz, ha. Nomer? 93lik. 93lik. 315. 315. 74 30. 74 30. Telefon qilinglar, ko'ringlar. Videoni Cobalt olmoqchi bo'lgan tanishlarga ham tashlab qo'yaveramiz. Savdosi bor.